Shu onda qaygadir ketgim kelyapti. Ushalmas orzularga yetgim kelyapti. Negadur charchadim hamma narsadan. To'xtagin, ey hayot, degim kelyapti. Hayot, zarbalaring buncha beshafqat. Kurashib yashashga qolmadi toqat. Ko'z yumib dunyodan ketay deyman-u, birgina onamni o'ylayman faqat. Men ketsam ularning holi ne kechar? Dardlarin unutib kimga suyanar? Boridan ayrilgan bechora onam jimgina alamdan ko'z yoshin ichar. Do'stlarim jonimga qilsalar sabr, hayotda yashamoq bo'lsa-da og'ir, yashashga tayyorman ajal kelguncha. Onajon, siz uchun qilaman sabr. Ayting, bu hayotga keldim ne uchun? Kim uchun kerakman, ayting, kim uchun? Osongina hammadan kechishim mumkin. Yashasam yashayman faqat siz uchun.